Assalomu alaykum hammaga. Bugun 29-avgust. Bugun yana bitta yangi anjir sorti haqida ma'lumot berib, mevalarini ko'rsatib o'tmoqchi edim. Bu sortimiz qisqartirib Yelena deyiladi. To'liq nomi Yellow Long Neck. O'zbekcha tarjima qilganda sariq uzun bo'yin degan sort. Bu sort menga Rossiyadan kelgan. Lekin Amerika, Yevropalarda ham mashhur sort. Mevasi yirik hisoblanadi. Mazasi shirin. Ko'rinishi chiroyli. Bu yil menda birinchi nishonasi. Men bu sortni ko'chatini 3 yilcha oldin Rossiyadan olib keltirgan edim. Lekin o'sha olib keltirgan yilim qishda anomal sovuq bo'ldi va ko'chat sovuqurib ketdi, yaxshi rivojlanmadi. Keyingi yil bahorda o'sha ko'chatdan o'sib chiqqan novdalaridan mana shu yerda hali o'zimizni ko'k nokanjir deb nomlangan anjir bor edi. Mana hozir ko'rsataman, o'shani ham sovuqurib ketgan. O'sha anomal sovuqda va yonidan chiqqan ko'k novdasiga o'sha sariq uzun bo'yin sortini ulaganman. O'tgan yili o'sdi, meva bermadi. Bu yil endi mana mevalari pishyapti. Bu yil birinchi nishonasi. Nishoni uchun mevalari yirikligi yaxshi, endi yomon emas. Nariyoqda yana bor. Ularni olib, uzib, tortib ko'ramiz. Ichini ko'rsatib, mazasini ham mazasiga baho berib, sizlarga mazasi haqida ham ma'lumot beramiz, xudo xohlasa. Yellow Long Neck, Yelena. Mana o'sha Yellow Long Neck sortini uzdik. Bu ichini ko'rinishi. Bu eng katta mevasi mana 49 gram chiqyapti. 0 da. Bu endi birinchi yilgi nishonasi uchun yomon emas. Keyin bu haliga ikkinchi hosil hisoblanadi. Hali anjir birinchi o'tgan yilgi pishgan novdalarda meva qiladi, kattaroq bo'ladi mevasi. Keyin bu yilgi yangi chiqqan ko'k novdasida asosiy hosilini, ya'ni ikkinchi hosilni qiladi. Ko'proq bo'ladi, lekin sal maydaroq bo'ladi. Bu o'sha ikkinchi hosili. Endi agar o'sha o'tgan yilgi novdalarda ham meva qilsa, yana ham kattaroq bo'ladi va keyingi yillarga o'zi birinchi hosili ham, ikkinchi hosili ham bu yilgidan ko'ra yaxshiroq bo'lishi kerak. Mazasi juda ham shirin. Oldinroq oldingi videolarimda ko'rsatgan Jaff sorti bor edi, Jin Aofen degan sort, o'sha sortga o'xshab ketadi. Ozgina farqi bor undan, lekin ikkalasi juda ham bir-biriga o'xshash sort. Mazasi juda ham shirin. Bizi mana bu sariq anjirimizdan, oddiy sariq anjirimizdan ko'ra ancha shirin. Urug'lari unaqa bilinmaydigan yaxshi sort. Hammaga tavsiya qilaman bu sortni. Buni ko'chatlari afsuski yo'q, bu yil endi o'sha sovuq urgandan keyin endi sal yaxshiroq o'sishni boshladi. Bu yilcha kuzda xudo xohlasa qalamchalari bo'ladi. Kim xohlasa keyingi yillarga agar qalamchalari ortib qolsa ko'chat qilishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, hammaga omad.